Assalamu alaykum rahmatullahi va barakatuh. Xo'p birodarlar, mana hozir Istanbuldan mana Kamaz kelgan. Bu birinchi Kamaz emas. Bu uje bu bilmayman 10-10-chi Kamaz deb taxmin qilyapman. Bu kichkina Kamaz. Tir kelgan, tirlar. Xo'p, men ichkarini ko'rsam, bu depo bu, depo. Depo. Yo'q, mana masalan hozir suv kelgan, mana bir Kamaz mana ichida mana mana birodarlar mana tushirishyapti hozir pechka, pampers, bollarning kashasi. Mana bu depo bu, katta depo. Mana katta depo, mana. Mana biz o'zimiz qo'limiz bilan tushiryapmiz mana bu yerda pichin eshkalar nimalar, bu yerda suvlar, sutlar, suv, bu yerda yana ana sovun, shunaqa har xil malzamalar. U bu yerda mana sovunlar mana piyoda pechkada taxlanyapti. Yo'q. Mana bunaqa bardak stakanlar bu yerda. Bu yerda mana pampersdan uyilib yotibdi mana. Mashalloh, nechta Kamaz kelgan mana hozir ko'rsataman. Ya'ni nima demoqchiman bu video bilan? Mana bitta yotoqlar ham bor. Nima demoqchiman bu video bilan? Mana pampersla keldi. Hozir yaqinda tushirdik biz buni. Aytmoqchimanki, hozir videolarda taqadayotgan Turkiyada hamma narsa axlatga ketyapti. Turkiyaga qilingan yordamlar nima qilyapti? Bu yolg'on demayman. Bu nima deydi? 10dan 1 1 ham demayman. 10dan 1 balki 0.5 shunaqa voqea bo'lgan bo'lishi mumkin, to'g'ri. Mas'uliyatsiz bir odamlar, shaxsiy bir shaxslar bir qilgan yordamlarini ba'zi bir anu mas'uliyatsiz bir shofyorlar shunaqa tashlab ketgan. Bu 10dan 0.5 deb taxmin qilsa balkim, balkim undan ham kam bo'lishi mumkin. Lekin aksari mana düzenli mana kelib tashkilot bilan nima deydi? Maslahat qilib, qilinib mana IHH bilan mana IHH ishchilar ketib turibdi mana. Bular bilan birgalikda qilinayotgan yordamlar hammasi mana depo, katta maktabni zali olib kelib tushirib, bitta mana endi ko'chada hozir kichkina mashinalarimiz turibdi, kichkina kamyonchalar. O'shalarga yuklab turib, o'tdan keyin tarqatyapmiz ekan. Butun mahallalarga borib, bitta-bitta da'vatma qilinayapti, tarqatilyapti. Bu ko'chalarga tashlab ketilmayapti. Mana bu katta depo mana. Bitta maktabni anaqasini olganmiz, sport zalini. Shotga tushiryapti. Bittadan tushiribdi mana bu yo ishidan tushiryapti. Mana bu yo pardon abi. Mana bu yo ishini ko'rinyapti. Nariyo ishidan kichkina mashinaga yuklanib ketyapti sirasi. Anında sirasi bitta ayni vaqtda. Ya'ni bunaqa narsalarga nima qilmaylik? Bu bunaqa xabarlarni tarqatib bilmagan maqsad nima? Mana birodarlar, hamma narsa düzenli. Bu bitta depo, bunaqa depodan bir nechta depolar bor. Bizga joylashgan depo hozir shetda. Bizga kelayotgan mana shu yordamlar mashaqa tushyapti. Bizga bu yerda hammasi kontrol, IHH va AFT kontrolida bu tarqatilyapti hamma narsa. Va qizil oy ham shu yerda, qizil oy ham.